Alaykum. Demak, biz bugun Azure xizmatlaridan foydalanish, ya'ni virtual mashinadan foydalanish haqida suhbat quramiz. Undan oldingi safar biz Azure'ning batafsil nima uchun kerak, nima xizmatlar bor va boshqa kerakli ma'lumotlarni oldik. Endi bu gal esa chuqurroq, ya'ni virtual mashina yaratish, qanday qilib cloud yaratamiz va nima sababdan bizga virtual mashina kerak bo'ladi va batafsil ma'lumotlarga ega bo'lasizlar. Biz oxirgi video lavhamizda obunachilikni qanday qilib demak yaratsa bo'ladi va nima uchun obunachilik kerak batafsil gaplashdik. Endi esa bizda hozir obunachiligimiz bor, obunamiz bor. Endi qanday qilib virtual mashina yaratish haqida gaplashamiz. Asosiy sahifasida Azure'ni virtual mashinasiga kiramiz. Hozirgi paytda bitta ham virtual mashinamiz yo'q. Virtual mashina yaratishga endi kirishamiz. Add qo'shish, ya'ni virtual mashina yaratamiz. Virtual mashina yaratish uchun bizga demak kerakli konfiguratsiya demak o'sha nastroyka qilamiz. Bizga qancha hard kerak, SSD kerak, qancha CPU kerak, qancha RAM kerak, virtual tarmoq kerakmi, yo'qmi va batafsil demak ko'rib chiqamiz. Demak, eng birinchi so'ralayotgan savol demak bizga qanday obunadan foydalanasiz? Demak, biz pay as you go o'sha virtual mashina ishlab turganiga pul to'laysiz. Misol uchun ishlatmasangiz, o'chirib tashlaysiz virtual mashinani, unga pul to'lanmaydi. Demak, bizda pay as you go bor. Resource group bu demak nima bu resource group? Demak, katta korxonalarda har bir virtual mashina demak har xil resurs gruppasida bo'ladi. Bizda hozir demak hech qanday resurs gruppamiz yo'q. Uning uchun biz yaratamiz. Misol uchun hozirgi bu loyiha demak text study uchun qilinyapti. Text study deb nomlasak, demak qabul qildi. Text study resursimizni qabul qildi. Demak, agar galochkani ko'rsangiz, bu degani o'tdi degani. Demak, virtual mashinaga ad beramiz. Text study us. Bu nom butun demak Azure infrastrukturasida ishlatilmagan bo'lishi kerak. Text study us deb qo'ydik. Demak, text study us demak ishlatilmayapti va albatta ishlatilmaydi, chunki bu yangi loyiha. Region. Demak, Azure dunyo bo'yicha tarqatilgan. Ushbu demak hozirgi mana xaritaga bir nazar solsak, demak Aziyada, Yevropada, Janubiy Shimoliy Amerika, Avstraliya, Afrikada juda ham demak o'zining data sentrlari qurilgan va hozirgi paytda ishlab turmoqda. Demak, siz o'zingizga eng yaqin data center tanlaysiz. Misol uchun O'zbekiston uchun men o'ylashimcha East Asia bor ekan. Demak, bu Sharqiy Osiyo yoki Yaponiya, Koreya. Demak, mana shu lardan foydalansak bo'ladi. Meni fikrimcha yoki misol uchun Sharqiy Osiyo yoki Koreyadan foydalansak bo'ladi, chunki o'sha eng yaqin data sentrlardan. Lekin hozirgi paytda men Kanadaning sharqiy joylashgani uchun men Kanada East tanlayman. Demak, Kanada East tanlagandan keyin siz operatsion tizim, nima operatsion tizim tanlaysiz? Demak, bizda serverimiz 2012 R2 eng keng qo'llanadigan bu server operatsion sistema. Shuni tanlasak bo'ladi. Yoki siz misol uchun Ubuntu, Debian, Oracle yoki oddiy Windows 10 Pro ham demak foydalansa bo'ladi. Lekin biz demak server 2012 ni tanlaymiz. Qancha demak sizga CPU va qancha RAM kerak? Qanchalik ko'p RAM bo'lsa, shunchalik qimmat. Mana hozirgi paytda demak bizga ikkita CPU beryapti. 8 GB RAM ga oyiga 189.68 sent oyiga. Bizga juda ham ko'p.
biz demak bu demo uchun foydalanyapmiz. Bizga oddiyrog'i ham bo'laveradi. Biz hech qanday ilova qilmaymiz. Demak, eng CPU bittadan boshlaymiz va bitta 1 gigaram ham yetadi bizga. Mana bitta CPU, bitta RAM, ikkita disk, demak hard disk yo SSD, demak временный demak bizga 4 giga ma'lumot saqlash uchun joy beryapti. Bu demak oyiga $14.58. Lekin, misol uchun sizga qandaydir kuchli virtual mashina kerak bo'lsa, 32 RAM da misol uchun 32 RAM 8 CPU, mana eng qimmatini olaylik. 8 ta CPU bu juda ham kuchli virtual mashina bo'ladi. Buni demak oyiga $758.73 kanadskiy dollar bu. Demak bir примерно Amerika demak AQSh USD da demak AQSh dollarida 758 bu degani bir 550-600 dollar bo'ladi. Bu juda ham kuchli virtual mashina hisoblanadi. Demak juda ham og'ir va demak kuchli konfiguratsiya kerakli ilovalar uchun kerak bo'ladi. Lekin bizga demak oddiygina 1 gigaram bitta CPU bizga yetib turadi. Hozirgi demoimiz uchun $14.58 to'layotganmiz. Tanlaymiz select. Hozir mana bizga narx chiqarib beradi. Oyiga necha pul to'lashimni. Mana. Endi demak administrator bizga biz o'zimiz uchun yaratamiz. Misol uchun root admin deb aytsak bo'ladi. Bu demak keng qo'llanadigan va o'zingizga parol ham qilsangiz bo'ladi. Demak, men parol qo'ydim. Demak, ikkalasi 12 ta demak 12 ta minimum 12 ta bo'lishi kerak ekan. Xo'p. Bo'lmadi. Mana demak qabul qildi. Ikkalasi to'g'ri keldi. Unga demak qanday qilib kirish dostupni yaratamiz. Siz demak HTTP, HTTPS, SSH, RDP bular nima? Demak bu portlar. Demak HTTP port demak 80 ishlatadi, HTTPS 443 port ishlatadi, SSH 22 ni ko'rsatadi. Biz demak RDP ni 3389 olamiz. Nima uchun? Har bir demak Windows operatsion sistemada RDP bor va RDP demak xavfsizroq hisoblanadi va asosan misol uchun tez o'sha virtual mashinaga public IP bo'yicha kirish uchun demak osonroq bo'ladi va tezroq bo'lish uchun RDP ni ishlatamiz. Bu RDP degani Remote Desktop Protocol degani. Bu demak desktop orqali kirish porti bo'ladi. HTTPS demak bu brauzer ochasiz, brauzer orqali kirasiz. Bu demak sal xavfliroq, to есть RDP bo'li demak xavfsizroq hisoblanadi. Bo'li RDP ni tanladik. Litsenziyamiz demak kerak emas. Demak Windows serveriga litsenziya kerakmi deb so'rayapti. Bizga kerak emas. Demak disk tanlaymiz. Demak biz ma'lumot uchun SSD yo HDD eng arzon demak hozirgi payt HDD hisoblanadi. SSD demak zal qimmatroq, lekin hamda tezroq ishlaydi. Biz demak HDD bizga bo'ladi demo uchun. HDD ni ishlatamiz. Demak encryption address platform key demak bu enkripsiya demak qanday qilib расшифровка. Biz default tanlaymiz. Demak bu eng keng qo'llanadigan enkripsiya hisoblanadi. Demak bizga hozirgi paytda demak qo'shimcha hali disk qo'ymaymiz. Biz o'zimizga временный demak vaqtincha 4 giga beryapti. O'sha bilan ishlatib turamiz. Demak tarmoq. Tarmoq bu o'sha virtual mashinangizni yaratish uchun demak uni qanday bir tarmoq ichida yaratish kerak, to'g'rimi? Misol uchun mana organizatsiya tashkilotlarda
o'zini serveri bor, o'zini tarmog'i bor, o'sha serveri o'zini demak IP'si bo'ladi. Biror bir IP'dan biror bir IPgacha oralig'idagi IP'lar ishlatiladi. Biz endi hozirgi paytda mana bu avtonom demak bizga hali bu loyiha uchun demak hali virtual tarmoq yaratmagan edik. Mana bizga virtual tarmoq beryapti. VNet, Virtual Network, Subnet beryapti. Demak 10.0.0.0 dan 24 gacha oralig'idagi IP subnet beryapti. Public IP degani demak biz hali gaplashgandek RDP demak bizga hozir mana public IP beradi va RDP orqali Remote Desktop Protocol orqali biz bizning virtual mashinamizga kiramiz. Demak security group demak xavfsizlik gruppasi o'rtacha o'sha oddiy sinfga kiramiz. Demak hozir mana public inbound ports demak bu bizga RDP ga ruxsat beriladimi yo'qmi? Ha, beriladi. RDP tanladi. Management demak boshqaruv demak monitoring o'sha rekomendatsiya qilingan. Demak manage storage account demak biz manage storage accountdan foydalanamiz. Bu degani ma'lumot saqlash hisobdan monitor qilish, misol uchun qo'shish yo olib tashlash. Hozir bizda unga hech qanday ma'lumot saqlash uchun hech qanday disk qo'shmadi. Biz vaqtinchadan foydalanamiz. Bu yerda lekin mana demak after shutdown bor. After shutdown degani qachondir vaqtda nechadir soatda o'chirish virtual mashinani. Demak vaqt tanlaysiz. Demak biz hozir Kanadani sharqiy joylashganimiz uchun bizga Pacific East Central demak bizga Eastern time kerak. Demak -5 notification demak email yuboradi, что demak soat 7 da virtual mashina o'chyapti deb. Virtual mashina uchun backup demak saqlab ma'lumotni yana qayerdadir uni backup qilish kerakmi yo'qmi? Agar kerak desangiz qayerda qilish kerak? Siz hozirgi paytda biz demo uchun kerak emas, lekin bu demak bir boshqa mavzu backup har bir virtual mashina backup qilish kerak va hokazo. Demak patch installation. Bu patch installation bu update degan. Har bir operating sistem updateslarni har bir misol uchun mana Windows har hafta har oy yangi updateslar chiqaradi. Shuni so'rayapti. Siz will be installed by operating system yoki o'zingiz. Demak bu o'zida qoladi, o'zida shunday qolaversa bo'ladi. Extension bu demak qanday qo'shimcha ilovalar virtual mashinaga antivirus yo qanday bir agentlar qilishingiz kerakmi? Bularning hammasini mana sizga demak variantlar qilyapti. Diagnostika, tam Kaspersky, antivirus, asset va hokazo. Bizga hozirgi paytda hech qanday ilova qo'shmaymiz. Tags demak bu demak tags nima? Bu virtual mashinaning har xil departament, har xil bo'lim foydalanish mumkin. Misol uchun name deymizda bu demak virtual mashina web server uchun qilindi deydi. Web server, to есть web saytimiz uchun hamma resursdan foydalanadi. Keyin misol uchun qandaydir ilova bu virtual ichida demak buxgalterskiy qanday ilova o'rnatilgan. Bu virtual mashina demak buxgalterlar kirib o'sha o'zini kerakli ilovani foydalanish uchun nima qiladi? Demak biz application deb yozamiz. Bu demak o'sha misol uchun to'lash, payrollda qandaydir oyliklarni hisoblovchi demak application bizning virtual mashinamizda. Demak bu nimaga kerak? Bu demak keyinchalik virtual mashina kim foydalanayotgan o'shalarga demak invoice yuborish. Misol uchun demak web serverga shuncha pul ketyapti. Buxgalterlar misol uchun mana shu ilova uchun shuncha ishlatyapti deb, keyin ularga o'shani bo'lib bo'limlar aro demak invoice hisob-kitob qilinadi. Va demak so'nggi review va create. Demak hozirgi paytda
soatiga demak 2 sentdan tushyapti ushbu virtual mashinamiz. Va hozir demak create ya'ni demak validation pass demak hamma narsani to'g'ri to'ldirgan ekanmiz demak va endi create demak uni mahsulotga chiqaramiz va keyingi video lavhamizda qanday qilib RDP orqali virtual mashinaga kirishni ko'ramiz. Mana va demak mahsulot ketdi. Bu bir 3-4 minut vaqt oladi va keyingi video lavhamizni davom ettiramiz. Mana va nihoyat ishga tushirildi. Ushbu demak sahifada bizga nima yaratildi va uni haqida status berilyapti. Demak bizning virtual mashinamiz ismi TechStudy.uz deb nomlandi. Virtual tizim demak TechStudy.VNet nomlandi. Unga xavfsizlik gruppasi berildi va public domain address, to есть demak RDP orqali kirish uchun IP adres yaratildi. Hamma batafsil ma'lumot uchun, misol uchun biz har bir gruppa, demak biz bu gruppani TechStudy gruppasi bo'lindi. Demak uning uchun biz resource groupga boriladi. Resource groupda demak TechStudy nomlandi. Bu resource group demak bu resurslar gruppasida TechStudy nomlandi va u resource gruppada nimalar borligini siz demak ko'rib chiqsangiz bo'ladi. Hozirgi paytda u resource gruppa virtual mashina va virtual tarmoq turibdi. Hozir kattalashtiramiz. Mayli. Shundayligicha ko'rganimizda, demak virtual tizim, virtual mashina, public IP adres berildi. Xavfsizlik gruppasi, demak tizim xavfsizlik gruppasi, demak tizim interfeysi va unga disk, vaqtincha diskdan foydalanamiz va uni demak lokatsiyasi Sharqiy Kanada, lekin O'zbekiston uchun demak Koreyadan foydalansak bo'ladi. Demak deployment demak nihoyasiga yetdi. Keyingi loyihamizda, demak keyingi video lavhamizda biz qanday qilib virtual mashinaga RDP orqali kirishni ko'rib chiqamiz. Keyingi bizning demak etapimiz bu virtual mashinaga kirish RDP orqali, Remote Desktop Protocol. Har bir Windows operating sistemida RDP'si bor. Demak virtual mashinaga kiramiz. Hozirgi paytda bizda bitta virtual mashina TechStudy.uz. Lokatsiyasi demak sizda o'sha Koreya yo Yaponiya eng yaqinini tanlaysiz. Demak bizda obuna pay as you go. Bu resource gruppamiz demak TechStudy joylashgan. Hozirgi paytda virtual mashinamiz demak ishlab turibdi. TechStudy'ga kiramiz. Bu TechStudy.uz bizning TechStudy loyihasi uchun virtual mashinani statusi running, demak hozir ish faoliyati olib boryapti. Public adresimiz demak mana. Standart demak bitta gig operativ, 1 gig RAM, bitta CPU turibdi. Qanday bu demak virtual mashina? Windows Server 2012 Data Center. Virtual tizim tarmog'imiz TechStudy.VNet va hokazo. Va qanday kiramiz? Demak, ushbu public adresni biz ko'chiramiz va buni RDP ga qo'yamiz. RDP ga qo'yish uchun nima qilish kerak? Siz bu yerga search bariga RDP yozamiz va ushbu RDP ni bu yerga qo'yamiz. Demak paste adminni
hozircha o'chirib tursak bo'ladi. Connect. Demak, biz root admin username edi. Parol o'zingiz qo'ygan bo'lishingiz kerak. Demak, men parolimni qo'yaman va ketdik. So'rayapti, demak, siz ushbu ishlatayotgan qurilma xavfsizmi? Ha, xavfsiz. Demak, bizning mana birinchi virtual mashinamiz. Bu server qo'yilgan. Bu yoq server operativ tizimini qo'ydik 2012 R2 R2. Bu virtual demak nima uchun ishlatish mumkin? Sizga misol uchun ilovalar yoki file server yoki biror bir ma'lumotlarni yuklash uchun yoki printer misol uchun tashkilotda bir 20 ta 50 deb kompyuter bo'lsa, bitta printerga ulash uchun virtual server orqali barcha demak ilovalardan foydalansa bo'ladi. Va buni tekshirish uchun hozir bizda kiramiz. Demak, mana aytganimdek temporary storage 4 GB beryapti, vaqtincha storage bizga tekinga. Bu demak operator sistema C da turibdi. Ushbu virtual demak mashina oyiga demak $15 to'laymiz. Yomon emas. Sal sekin, lekin yomon emas. Hozirgi aytganimdek mana 1 GB RAM turibdi, bitta CPU 2-3 turibdi. TechStudy US bizning virtual mashina ismi va bu hech qanday demak domain ulanmagan. Yomon emas. Va ishlashi ham 1 GB ga bo'ladi. Lekin bu demo uchun keraklicha asosan misol uchun 32 yo 16 GB ishlatib, kamida ikkita CPU ishlatilsa, demak maqsadga muvofiq bo'ladi. Va mana bu bizning birinchi virtual mashina TechStudy uchun. Umid qilamanki, sizda ham virtual mashina yaratish muvaffaqiyatli o'tdi.